Salom obunachilar, bugun sizlar bilan Qoraniko va bugun biz opam bilan tuzoqlardan o'tamiz. Keling, keling tuzoqlardan o'taylik. Keling. Aqling cheksiz bo'lsin o'yini. Chala eshik ekan. Birinchi o'yin nomi. Opa, haqiqiy eshikni toping. Bo'ldi, buyut yopiq, bo'ldi. Mana bu eshiklardan bittasidir. Opa, men topdim, men topdim, men topdim. O'zing bilasan-da buni. Xullas, opa, endi topish kerak haqiqiy tugmani. Jim tur. A, yo'q. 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 O, mana opa ochildi. Men topdim. Kattangni chaqir. Chiqir. Lavadan lekin Bitta endi nima qilish kerak? Menimcha tushundim men. Opa, men ham tushundim. Bularni eritish kerak. Qanaqa? Eritamiz. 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 Eriting. Keyin temir yasaymiz. Ko'mir yo'q-ku menda. Jim turgin, men zo'r qilaman, jim turgin hozir. Ko'rsin kuningni. Menga ishon jigar. Qanday o'tadi? Qanday eshigi? Buni qanday o'tadi bunda? Opa, men tushundim. Mana shu kiyimlaringizni eritish kerak, keyin temir urasan, kiyimni yarmini ketkazing jonini. Qanday o'tadi bu yerdan? Xullas, mana kiyimlaringizni eritasiz, sindirmang. Kiyimlaringizni eritasiz. Ko'mir yo'q-ku menda. Mana ko'mir bor-ku. Turibdi-ku. Xullas, kiyimlaringizni eritasiz, keyin verstak olib kelaman hozir men. Siz eritib turing kiyimlaringizni, men hozir verstak olib kelaman. Eritdingizmi? Endi men eritdim. Bilmasdan urib yubordim. Bo'ldi, kechiring. Temir bo'lakchalarini katta temirga aylantiramiz, keyin zajgalkani, yondirgichni sotib olamiz, keyin Opa, bo'ldingizmi? Hamma temir bo'lakchalarini bering-da. Narsa yasayman. Nima qilasan endi? Berib turing. Berib turing. Berib turing siz. Bo'ldi. Siz ham bilmaysiz-da, men nima qilmoqchiligimni. Men buni Artidan o'rganganman. Qani? Hop, hop. Voy. Shunday qilib o'tib olish kerak. Bu usul bo'lmayapti. Voy, qayg'im yonib ketdi harom. Qanday o'tadi lavadan? O'tdim. Sakrab o'tasiz ekan. Bo'ldi, opa. Hali temir kiyimda o'tsak zo'r bo'lardi. Temir nimaga eritding endi? Men qayerda o'tishni bilmayman men. Qayerda ong? Men qayerda o'tishni bilmayman. Voy. Bilmayman dedim-ku. Unda hozir men sizga yordam beraman. Yordam kerak emas. Menga bitta baquvvat kiyim top. Jonsizga kirib menga baquvvat kiyim topib ber. Lavadan o'tib beraman. Bilmayman men unaqa nima qilishni. Menga kiyim yasab ber bo'ldi. A, bo'pti, chiqing, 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 to'xtang, to'xtang, chiqing. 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 Oyoq keyin. Xonaga kirdim, kir. Keyin, keyin, keyin. Menga baquvvat kiyim topib ber. Hozir men sizga yordamlar berishim. Voy. Shunaqa qilib ber. Chunki men Ana. Chunki to'xtang. Sakrashni bilmaysizmi? Sakrayapman, bosilmadi. Sakrash. To'xtab turib boraman, men jiptalar orqamdan kelyapman. Bo'ldi, ikkitam ketsa bo'ldi, sakrab o'ta olaman qolganini. Bo'pti, keyin. To'xtab tur, borib olaymi? Sabr, ha? U unaqa qilma. Bir ikkita qilsang bo'ldi o'rtasidan olib. Olib tashlab bittasini. Yo'q, kerak emas, siz o'ta olmaysiz. Kim aytdi o'ta olmaydi deb? Nima qilish kerak ekan qani? Endi To'g'ri harder. Ana bo'ladimi? Bitta joyi nima edi? Oh my god. Itar bormang ahmoqqa o'xshab. Tez yur. Tez yur. Tez yur. Ya bidi bidi bidi. Mayli opa. Faqat Faqat bittani tanla. Eshikni sandiqdimi? Sandiqdan bittasini tanlaysiz. Unda bunda mening qaramay tur. Men sizga teleport qilib yuboraman. O'ynagin tanlayman. Bo'pti. Kirgan ongda bu xonaga kiring. Bu xonaga kiring. Uni olmang. Uni olmang. Bu xonaga kirib toshni kovlang. Unda men Voy, voy, bu toshni ah. Men esa, o menga loy tushibdi opa. Menga loy tushibdi. Loy osonda. O! Nima degan? Battar bo'l. Nima endi bu? Men yetdim, bu yoqqa. Mayli, men sizga narsalarni Kerak emas, bo'ldi, kerak emas. Sen yutding bo'ldi. Menikiga kiring. Sen yutdingmi bo'ldi. Endi sandiq bor ekan. Mana. Olmasam. Demak, bugungi o'yinimizda Husan yutdi. Chunki bu o'yinda Qayerga blok qo'ydingiz? Men tikka turib. Duxun esa meni oldimga kel. Cha! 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 Mayli opa. Obuna bo'linglar.